Ichki ishlar vazirligi Surxondaryo viloyati organlari xodimlarining ijtimoiy, siyosiy, mantiqiy va huquqiy bilimlarini mustahkamlash, ularning intellektual salohiyatini yanada rivojlantirish maqsadida xodimlar o'rtasida zakovat intellektual o'yini bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida o'tkazilgan zakovat intellektual o'yinida viloyatdagi barcha tumanlardan 15 guruh 6 nafardan ishtirokchi xodimlar ishtirok etdi. Savollar soni 10 iborat bo'lib, asosan tarix, adabiyot va mantiqiy sohalarga asoslangan. Tadbir qizg'in bahs va munozaralarga boy bo'ldi. Har bir xodim jamoasining g'alabasi uchun chin dildan harakat qildi. Bu o'yinlarni tashkil etilishi albatta xodimlarning kelajakdagi faoliyatiga ulkan, demak, samara olib keladi. Sababi fikr o'zaro fikr almashish hamda bilim, bilmagan narsalarni bilish imkoniyatiga ega bo'lishadi. O'ylaymanki, bunaqa tadbirlar yanada ko'proq tashkil etilsa, xodimlarning bilim va salohiyati, intellektual qobiliyati yanada oshardi. Musobaqa yakunida 15 jamoa orasidan 3 o'rinni Muzrobod tumanining yoshlar jamoasi, 2 o'rinni viloyat ichki ishlar boshqarmasi kapitanlar jamoasi qo'lga kiritgan bo'lsa, 1 o'rin yagona qizlardan tarkib topgan Tumaris jamoasiga nasib etdi va g'oliblar ichki ishlar organlari boshqarmasi tomonidan diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Zakovat intellektual o'yinida 8 jamoa o'rtasida 1-likni qo'lga kiritdik va final bosqichiga yo'l oldik. Mana hozirgina final bosqichi bo'ldi. Final bosqichda ham faxrli 1 o'rin egalladik. Respublika bosqichida bo'lib o'tadigan musobaqada nasib bo'lsa, shu viloyatimiz shonini himoya qilib, faxrli o'rinlarni egallashga va'da beramiz. Endi navbat keyingi bosqichga. O'ylaymizki, yo'llamani qo'lga kiritgan jamoa vakillari musobaqaning respublika bosqichida ham muvaffaqiyatli ishtirok etib, sovrindor bo'lishadi.